Shavkat Mirziyoyev tug'ilgan kuni bilan tabriklagan O'zbekiston fuqarolariga minnatdorchilik bildirdi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Shavkat Mirziyoyev tug'ilgan kuni munosabati bilan tabriklagan barcha o'zbekistonliklardan mamnun ekanligini bildirdi, deya xabar berdi prezident matbuot kotibi. Qayd etilishicha 24-iyul kuni fuqarolar ijtimoiy tarmoqlar orqali Shavkat Mirziyoyevni tug'ilgan kuni bilan tabriklagan. Davlat rahbari qutlovlardan mamnunligini, tabrik yo'llagan barchadan minnatdorligini bildirgan. Mehnatkash va bag'ri keng ko'p millatli xalqimizga o'zimning yuksak mehr va ehtiromimni bildirishdan behad mamnunman, degan prezident. Aziz vatandoshlar, sizlarga ishonchli hech qanday vositachilarsiz pochta xizmatini tavsiya qilamiz. Moskva va Sankt-Peterburgdan O'zbekistonning 12 ta viloyatiga xizmatlar amalga oshiriladi. Murojaat uchun telefon +7 kodi bilan 966 133 12 12. Unutmang, biz sizga eng ishonchlisini tavsiya qilamiz.